Biyogomuz Rijdivon kanalga obuna bo'ling. Videolarimiz yoqsa like bosing. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli do'stlar. Mana bugun 2022-yil 4-yanvar. Biz yana bir videorolik tayyorladik, ish jarayonini syomka qildik. Chuvalchanglarni parnikka issiqxonaga joy taxlab, shu yerga nur yozib, mana chiroyli joy taxlab 12 kvadrat chuvalchang ko'chirdik. Mana 60 kvadrat joyga 12 kvadrat chuvalchangni yoyib chiqamiz hozir. 60 kvadrat joy taxladik. Mana shu narsa haqida chuvalchangni ko'chirish haqida o'zi bugun videorolik tayyorladik. Han tayyor bo'lsalaringiz videoroligimizni boshladik. Shuna faqat chuvalchangimiz ko'payib, xalqimizga, tomorqalarimizga deb qanchalar xizmat qilgan yaxshi. Biyogomizga yetsin chuvalchalarimiz o'zini baraka qilsin. Mana shuni bismillah deb. Bismillah. Bir qizni bitta yo'ldan bitta yo'ldan tashlaymiz. Mana azizlar, chuvalchanglarimiz hozir mana shu plastmas yashikchalarga solingan. Shularni o'zi yangi yuvilgan. Toza noriga, shu yangi ozuqaga bo'shatib chiqamiz, chuvalchanglanish yerga tashab chiqamiz. Keyin bularni ustini tekislab turib, samon tashab chiqamiz, yupqara qoladi. Xo'p, samon nima uchun tashaladi? Samon faqatgina issiqlikni ushlash uchun, yo'g'ona yozgi kunaga salqin havo qilib turish uchun, ya'ni konditsioner vazifasi uchun emas. Samon faqat isitish uchun tashalmaydi. O'zi parnik bo'lsa, issiqxona bo'lsa, havo harorat yaxshi bo'lsa, ichkari issiq bo'lsa, tashqaridan ko'ra samon nima uchun kerak degan savol tug'ilishi mumkin. Endi bizdan ko'p kishi so'rayapti shu narsani. Men joyim pana, sayzxonaga, mol xonaga, mana bo'sh yotgan bino shunaqa joyga, pana joyga qilaman. Samon tashlamasam ham bo'ladimi ustiga? Yo parnikka qilaman, parnikka qilgan uchun o'zi issiq samon tashlamasam ham bo'ladi deb so'rayaptilar. Yo'q, samon vazifasi faqat bu narsa emas, issiqlikni ushlab turish uchun emas. Samon shlankadan tushadigan, napor bilan tushadigan, o'sha tomchilab tushsa ham, yomg'irday tushsa ham baribir ma'lum miqdorga o'zini napori bo'ladi uni udari. O'sha narsa to'g'ridan to'g'ri, mana samon bo'lmasa to'g'ridan to'g'ri nurga borib tushsa, nuri presslanadi. Presslangan nurni chuvalchang yeyish qiyin bo'ladi, qattiqlashib presslanadi, uni yeyish qiyin bo'ladi. Yaxshi yomaydi, tezlikka taq bo'lmaydi. Shu uchun samonga birinchi suv tegib, samondan sekin-sekin suv pastga o'taveradi nurga. Mana shu narsa uchun ham samon kerak. Ustiga samon tashlash kerak. Qalinmas, yupqaroq qilib tashlasa ham bo'ladi. Oldingi videolarimizda aytganimdek, bu chuvalchang biznesi, biyogomus biznesi juda zo'r, tez rivojlanadigan, serdaromad, yaxshi biznes. Ustozimiz Zuhriddin aka aytganlaridek, 2,5 million so'm sarmoya, 4 million so'm daromad. Juda yaxshi, tez rivojlanadigan biznes. Ser daromad biznes, ko'p mehnat ham talab qilmaydi. Ikkilanib turganlar bo'lsa, hech ikkilanmay boshlang. Ko'pchilik o'ylashi mumkin buni. Kim oladi? Chuvalchang ko'payib ketsa qirib yutqiraman. Kim oladi mandan buni? Kim sotib oladi? Kimga kerak buni? Deb o'ylashi mumkin. Bu chuvalchangga ham talab yuqori. Buni sotish, o'tqirish problema bo'lmaydi. Biyogomusiga ham xuddi shunday, fermerlar, parnikchilar, ko'pchilik xaridor bu narsaga gulchilarga o'tqirib bo'ladi, parnikchilarga o'tqirib bo'ladi, fermerlarga o'tqirib bo'ladi. Buni olib boshlaysiz, ikkilanmay nasib bo'lsa boshlaganingizdan keyin yetqirib berolmay qolasiz o'zingiz. Mana chuvalchanglarning zinchligi juda ajoyib, yaxshi zinchligida faol chuvalchanglar, shu qishda ham sovuqda ham yaxshi ishlab turibdi. Nasib bo'lsa ana parnikka ham tezroq rivojlanadi issiqligi sababdan. Yaxshiroq, tezroq rivojlanadi beraham.
Bu çuvalchanglar Allohning shunday bir mo'jizasiki, siz uxlagan vaqtingiz ham bola uxlamay 24 soat davomida ishlab turadi. Sizga bu o'sha go'ngni, moldini, ursini pul qilib beradi, pul qilib ishlab beradi-da, pulga aylantirib beradi nurini. Az do'stlar, bugungi videorolikimiz shundan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Agar videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Kimda qanaqa taklif, fikr, mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xayr, sog' salomat bo'ling.